Xullas, bugun mani tug'ilgan kunim. Bugun sening kuning. Va man qizlarni iftorlik vaqtiga kelishini so'raganman. Iftorlik vaqti Toshkent vaqti bilan 18:44da. Qani, ko'ramiz, qizlar soat nechida kirib kelarkan. Да, пожалуйста. Я самая первая. Kameraga olmang. Madina eng birinchi keldi. Kelding, ayt, nechida kelding? Birinchi marta vaqtli keldim man. Hammaga qo'yaman soat nechida kelganing. Na mehr qoldi, na hurmat qoldi. 7:11. Iftorlik vaqtida kelishgan edi bu qiz. Ye, rahmat. Iftorlik paytida kelish kerak bo'lgan. Odam 8:30da Uyat emasmi? E, uyat emasmi? Yoshingizni qarang, e, uyat emasmi? Ey. kelyapti. 8:30da вообще. Привет, с новым днем. Tug'ilding bugun sen, bolajonim. Sen tug'ildingmi bugun, bolajonim? Nega tug'ilding?